Agar siz o'zingizning fikrlaringiz va emotsiyalaringizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, buning eng tez usuli fiziologiyani butunlay o'zgartirishdir. 2 daqiqa ichida o'ziga bo'lgan ishonchni oshirishning oddiy usuli. Men bu haqida 10 yillab o'rganganman. Xayolan o'ziga bo'lgan ishonchni orttirish qiyin, chunki sizning miyangiz qarshilik qilishni boshlaydi. Buni qilsammikin? Yo'q, agar bunday bo'lsa-chi? Men o'zi kim bo'libmanki bu ishni qilishga? Miya shu kabi o'yinlarni uyushtirishni yoqtiradi. Agar kimdir depressiyada bo'lsa, siz uning fiziologiyasini yoki o'zini qanday tutishini ko'rsatib bera olasizmi? O'zini tutishi qanday? Egilgan holdami? Uning bosh qismi qayerda? Pastga egilganmi? U chuqur nafas olayaptimi yoki nomiga? Albatta nomiga. U rostdan baland va tez gapiryaptimi? Yoki yanada past va noaniq. Istalgan emotsiyani his qilish uchun g'azab, umidsizlik, o'ziga ishonchsizlik, xursandchilik. Biz o'zimizni tanamizni mos ravishda o'zgartirishimiz kerak. Emotsiyalar harakat orqali vujudga keladi. Ko'pchiligimiz tana harakatimiz, nafas olishimiz, yuzdagi muskullarimizni ishlatishga o'rganganmiz. Bizning yuzimizda 80 xil muskullar mavjud. 80 xil. Ko'pchilik odamlar ushbu yuz sohasini ishlatishmaydi. Agar siz hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz va yanada o'zingizga bo'lgan ishonchni orttirmoqchi bo'lsangiz, atrofingizdan o'ziga ishongan odamlarni va modelini oling. Ularga o'xshab o'zingizni tuting. Ularga o'xshab harakatlaning. Bu ahmoqona ko'rinishi mumkin albatta. Tekis turing. Ko'krak qismingizni oldinga chiqaring. Qo'lingizni belingizga qo'ying. Agar siz shu ko'rinishda 2 daqiqa tursangiz, Superman yoki Wonder Womanga o'xshab. Ushbu 2 daqiqa ichida sizdagi testosteron miqdori 20% ga oshadi. Va kortizol, ya'ni stress gormoni 15% ga pasayadi. Atigi 2 daqiqa. Sizdan talab qilinadigan narsa mana shu ko'rinishda turish. So'ng siz harakat qilishni boshlaysiz. O'zingizga bo'lgan ishonch ortadi. Odatda qilmaydigan ishlaringizni qilish ehtimoli 33% ga ortadi. Emmy Caddy TEDdagi chiqishida tana tili sizning shaxsiyatingizni belgilaydi deb ta'kidlagan. Qarang, bu siz hozir qilishingiz mumkin bo'lgan juda ham oddiy narsa.